ko'zingizga qaramaysizmi? Ochilbek? Dilbar? Sal sekinroq qarang. Yeb qo'ymang yana. Mayli, Dilbar, gaplashamiz. Shoshib turdim-a? Bu kim edi bu endi? Ha, unaqa yomon qarayapsan. Sinfdoshim Dilbar-ku. Ha, birinchi muhabbatingiz Dilbarmi? Oppo. Azoblash xizmatiga yana mavzu topildi-yu. Dadasi, boyagi qiynalishimdan shunday vijdonim qiynalyapti. Premyera-yu, nimaga qiynaladi? Dilbarni uygacha kuzata olmadingiz-da. Shu bahona manzilni bilib olarmidingiz deyman-da. O'zim ham aytdim, bo'lishi mumkin emas deb. Undan ko'ra urib ketsam bo'lar ekan. Unaqa demang, o'zi yetish armon bo'lib qolgan. Yana ko'rish ham armon bo'lib qolmasin. Rosa charchadim boru, rosa belim og'riyapti. Dilbarni chaqiraymi, kim uqalab qo'ysinmi? Sal tinch o'tirsang, qoning damlanib qoladi-a. Mushtlab chiqarib turishing kerak-a, zaharni. Shu Dilbarga uylanmagansiz-da. Tili shiringina edi. Yo'q hali. Aka, Kiriushka yaxshi kapsula bormi? Mana Kopum kapsulalardan olaylik. Koreyada ishlab chiqarilgan. Tanaga ham, kiyimga ham mutlaqo zararsiz. Umuman allergiya chaqirmaydi. Eng muhimi, sinovdan o'tgan. Yaxshi, kattasidan ham, kichigidan ham olib kelib qo'yibsizlar-a? Albatta, ichida granulasi ham bor. Kiyimlaringizdan 48 soat mobaynida shirin hid kelib turadi aka. Bo'lmasa shundan bering. Kakras erimga Dilbarni iforini eslatib turadi-da. Ha, bering aka. Bahonada xotinim og'zini ham yuvoraman-da. Dilbarlamay qo'ysa ajab emas. Kechga qoldingiz. Yo, Dilbarnikidan kelyapsizmi? Katta xolangnikidan kelyapman. Katta xolamni ham ismlari Dilbarda. Ha, sizlar butun urug'inglar bilan azoblarkansizlar-da. Mashatimga keldi, baraka topkur. Bu o'tmishda qolib ketgan birinchi muhabbat. Hozir seni eringman. Nima qilsam Dilbar deyishni to'xtatasan? Tug'ilgan kunimga Mirjalol Ne'matovni olib kelsangiz. Kelinglar, nima xizmat? Sizni oilaviy muxlisizmiz. Ayniqsa xotinim sizni qo'shiqlaringizni yaxshi ko'rib eshitadi. O'shanga yaqinda tug'ilgan kuni edi. Shu borib berasizmi deb keldik. Mayli, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Voy, kakras, ana Dilbar degan ashula aytib bersangiz zo'r bo'lardi-da. Erimni birinchi muhabbatning ismi ham Dilbarda. Aka, Xudo sizga sabr bersin. Dilbar, ey Dilbar, ko'zi qaro Dilbar.